Bismillahirrahmanirrahim. Demek avvalgi dersi biz D'ni öttük. Yani D harfi. Yani D. Ha, da, da, D harfi. Yani şu D harfiga bitta nokta üstüge qo'yib qo'ysam Z bo'ladi. Yani noktasız D, noktali Z. Holati bir xil mana. Xo'p, bunu chiqadigan joyini ko'rib olaylik. Mana Z. Ushbu harf deylik. Z harfi. Til uchi. Mana. Til uchi. Yukarı alt dişler üçüge teyişimden çıkadı bana. Z, Z. Tünelliye. Çünkü hali Z'ler var. Bana bu Z var. Bana bu V var. Bana karaylık. Bana bu Z. Fakat bana labımız Z. Bana bu Cahi Ahmet Beyremiz. Z, hali otamız bu harfini. Bana bu yerde dişini arka tarafı, tilini arka tarafı, uzun arka tarafı kotarladı. Z de ise kotarılmaydı. Tek Z. Tünelliye. Z. Tilni uchi yuqori olqishlar uchiga tegishi bilan chiqar ekan. Tushunali, Jahongir Ne'matov qori akaning YouTube'da tajvid darslari bo'lsa kerak, yodimdan chiqmasa, shunaqa darslari bor. U yerda o'zlari har bitta harf o'tganlar va o'zlari ko'rsatib berganlar qanday chiqishini, ana shuni ko'rib olsak ham bo'ladi. Ana shu darsni ham birgalashib ko'rib ketsak yaxshi. Ancha manfaatli bo'ladi. Xo'p, unda davom ettiramiz biz darsimizni. Demak, da, za, da, za, da, za, z. Birinchi z ni aytib olamiz, keyin a ni, keyin harakatini. Za, tushunali, men sal ko'proq aytaman, tushunali bo'lishi uchun. Za, tushunali, za, za, za. Tilni uchini yuqori olqishlar uchiga tekkizib chiqaramiz. Za. Keyin tilimiz tekis bo'lsin-a. Xo'p, z, da, z, da, a, z, mana, da, a, z, xo, da, z, xo, da, z, a, ha, da, j, ha, z, mana, a, ha, da, j, ha, z. Demak, nuqtasi bor o'rtada j, nuqtasi yo'q, h bo'ldi. Xo'p, xo, mana, tepa qismida nuqta bo'lsa, bu x bo'ladi, to'g'rimi? Ana endi tepasidan a kesib o'ga aylanadi. X, x, t, d, mana ikkita nuqta t. S, a, z, z, mana z, z. J, h, x, j, h, x, mana. Ko'rinishi mana bu holatlar bir xil, faqat nuqtalarda farq qilyapti. Mana bunda o'rtasi nuqta bo'lsa j bo'lyapti, tepasidan a kelsa j o'qiyapmiz. Nuqtasi bo'lmasa h, tepasidan a kelsa h bo'lyapti. Nuqtasi tepasida kelsa x bo'lyapti va tepasidan a kelsa o'ga aylanib x bo'lyapti. Z b h z z b h z b h h d s mana 3 ta nuqta s ha, bu ham tilning uchi yuqori olqishlarning uchiga tegishi bilan chiqadi. S, S, A, X, Z, A, X, Z, A, X, Z, D, A, Z, X, D, Z, mana. D, A, Z, X, D, Z. Ana bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita, sakkizta harfni bilib olamiz. Mana bu alif ham harf, lekin bu harakat A. A, B, T, S, J, H, X, D, Z. Mana shunday ikkilanmasdan aytishimiz kerak. Z, D, X, H, J, S, T, B, E. Tepadan D, E, X, J, H, D. A, D, H, T, H, E. Z, D, D, X, S, Z. X, A, Z, S, J, X. Qalib. İkkilanmasdan o'qishimiz kerak. Demak, D, tepasidan aytilsa aligacha qoladi. Nuqta qo'yilsa Z bo'ladi, Z bo'ladi. Shunda D, A, Z, X, D, Z, A, H, D. X bo'ladi mana bu, A emas. D, A, Z, X, D, Z, A, H, D, J, H, Z, X, T, D, S, A, Z, J, H, X, Z, B, H, H, D, S, A, X, Z, D, A, Z, X, D, Z, A, B, T, S, J, H, X, D, Z. Mana shunday tezlik bilan o'qishimiz kerak. Tushunali, demak, biz husnixatni olamiz. Bu D bilan bir xil yozilishi, faqat tepasida nuqta bo'ladi, mana D'ni yozdik, mana D'ni yozganimizdan keyin mana tepasida Z bo'ladi. Husnixatga qaraymiz yana ham.
Yeni ikide katar taşıyımız. Mesela bir de ikide taşısak. Yine bu yerden noktalarımız. Z. Tepesi A koysak Z boladı ve uzunuz yazsak boladı. Z kılıp. Yine bunu Z kılıp. Şuna diye. Ki kolgen harflerini hem yazsak yaşı boladı. Çünali bo'ldi. Demek, mana bu Z bo'ldi. Mana agar nuqtasiz bo'lsa D bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni endi tepasiga nuqta qo'yilsa Z bo'ladi. Bu Z tilning uchi yuqori ochishlarining uchiga tegishi bilan chiqadigan harf. Çünali bo'ldi degan umiddaman darsimiz. Bugungi darsimiz shundan iborat ekan. Vallohu a'lamu bis-savob.